Muhammad ibn Muso Xorazmiy. Birinchi bo'lim. Islom dini yetib kelgach, Movarun Nahr va Xuroson ham buyuk davlatning bir qismiga aylandi. Bu yurtdan ham ko'plab ulamolar yetishib chiqdi. Jumladan, qadim va navqiron Xorazmdan ulug' matematik olim, mashhur alloma Muhammad ibn Muso Xorazmiy yetishib chiqdi. Qani, bo'la qol o'g'lim. Karvonga yetib olishimiz kerak. Tezroq bo'l. Karvonga yetib olishga sizdan ham ko'ra men ko'proq shoshib ketyapman, dada. Bag'dodga borishni qanchadan beri orzu qilaman-ku. Xudo xohlasa, boriboq ilm dengiziga sho'ng'iyman. Xudoga shukr, o'g'lim, dunyoga emas, ilmga qiziqadigan bo'ldi. Seni olim bo'lsin deb Bag'dodga ko'chib ketishga ham rozi bo'ldim. U yerda o'qisang ham, ishlasang ham hamma sharoit bor. Xudo xohlasa, albatta dunyoga mashhur olim bo'lasan. Muhammad, sen meni ham yonimdan pul olmadingmi? Yo'q, oyi. Nega so'rayapsiz? Ham yonimda 150 dinor bor edi-da. 45 dinorga oziq-ovqat olgandim. Hozir sanab ko'rsam 90 dinor qopti-da, o'g'lim. Shunga hayron bo'lyapman. Oyijon, demak 15 dinor yetmayaptimi? Ha, Hozir 45 dinorga bozor qilgansiz. Keyin yuklarni uyga olib kelib bergani uchun hammolga ham 2 dinor berdingiz. Oyi, 3 dinorga katta xurjun ham oldingiz-ku. Ha-ya aytganday, lekin yana 10 dinor qolyapti-ku. Karvon boshiga ham 10 dinor berdingiz-ku, yo'l xarajatiga deb. Ha, endi esimga tushdi. Men olgandim uni hamyondan. Xavotir olma. ha, bo'ldi unda. Men yo'lda tushirib qo'ydimmikin deb o'ylovdim-da. Sen buni qayerdan bilding, Muhammad? Bilganim yo'q. Ishlatgan pullarimizni hisoblab ko'rdim, xolos. O'zimcha hamma narsani hisoblab yuraman-ku doim. Barakalla o'g'lim. Inshaalloh bu zehn bilan Bag'dodda rosa maza qilib o'qiysan. Darhaqiqat, Xorazmiy vaqtni bekor o'tkazmadi. Bag'dodga kelishi bilan ilm olishga kirishib ketdi. Kundan kunga ilmi ziyoda bo'lib, tafakkuri kengayib boraverdi. Yunon olimlarini matematika ilmi, hisob ilmi haqidagi hamma kitoblarni deyarli o'qib tugatding. Endi mendan umumiy imtihon olasizmi, ustoz? Nimadan imtihon qilib ko'ray? O'zing tanlachi. Diafantni arifmetika tenglamalaridan. Diafant deysanmi? Sen bilan uni tenglamalarni o'tmadik-ku axir. Uni matematika bo'yicha yozgan kitoblarni o'qiganmisan? Ha, sizni oldingizdan chiqib, boshqa ustozlarga ham boryapman-da, ustoz. Narigi ustozim faqat Diafantni kitoblaridan dars beryapti. Matematikaga rosa qiziqaman. Ustozim Diafant matematika bo'yicha birinchi bo'lib kitob yozgan. Uni kitobini o'qimasang bo'lmaydi dedilar. To'ppa to'g'ri. Barakalla. Senga bir tenglama beraman. Qani yecha olarmikansan? Qani? Mana, boshla. Hozir. Mana ustoz. Ha? Mashalloh, javobing to'g'ri. Men o'ylagandan ancha oldinga o'tib ketibsan. Qoyilman. Ko'p yillik tajribamdan kelib chiqib aytamanki, Xudo xohlasa, ustozlaringdan ham o'tib ketadigan olim bo'lasan hali. Mana, meni aytdi dersan. Juda to'g'ri ishlabsan masalani. Yo'q, ustozlarim bo'lmaganida hech narsani bilmagan bo'lardim. Sizni, boshqa ustozlarimning mehnati bu. Barakalla Muhammad. Alloh ilmingni ziyoda qilsin bolam. Alloh taolo Xorazmiyga Bag'dodning ilm chashmasidan ichish uchun yana bir imkoniyatni ato etdi.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Marhamat, keling. Kitob ixlosmandi. Meni tanib qolibsiz-da, taqsir. Ha, kutubxonaga bo'zchini mokishida tinmay qatnayverganingizdan keyin tanib qolaman-da. Bu yerni Baytul Hikma deydilar. Bu yerga ko'p keladigan har bir odamni taniyman. Ismingiz nima? Muhammad. Muhammad ibn Muso Xorazmiy. Xorazmiy. Zo'r-ku. Taqsir, nimasi zo'r? Nimasi zo'r deysizmi? Axir ilm uchun shuncha uzoq joydan kelibsiz. Qoyilman sizga. Baytul Hikma kutubxonasiga tinmay qatnaysiz. Demak, yo juda tirishqoq talabasiz yoki mashhur olimsiz. Rahmat sizga. Maqtov eshitish, odamni ko'nglini ko'taradigan gap eshitish mazza. Lekin bunaqa gaplardan g'ururga, kibrga ketib qolmasligim kerak-da. Siz meni maqtab qo'ydingiz. Endi men shu maqtovga loyiq bo'lishim kerak. Aks holda yolg'onchi bo'lib qolishingiz mumkin, taqsir. Mashalloh, naqadar ajoyib gaplar. Uzr, biroz vaqtingizni olib qo'ydim. Qani Xorazmiy, kiravering. Marhamat. Muhammad o'zi istagan barcha ilmlarni o'rganaverdi. Oxiri borib Baytul Hikmaning eng mashhur obunachilaridan biri bo'ldi. Yetarlicha ilm olgach, algebra va matematika bo'yicha kichik risolalar yoza boshladi. Bu risolalar Xorazmiyning shuhratini yanada oshirdi. Xorazmiyning ovozasi xalifa Ma'mungacha yetib bordi. Muhammad Xorazmiy sizmisiz? Ha, men hojam. Siz haqingizda ko'p eshitdik. Yaxshi gaplar ham, yomon gaplar ham. Avval yomon gaplarni aytingchi, hojam. Xato qilsam ham hech kim tanbeh bermagan bo'lishi mumkin. Yoki kimdir men haqimda yomon gumonga borgan bo'lishi ham mumkin. Qanday yomon gapligini bilsam bo'ladimi? Yo'q, oldin yaxshi gapdan boshlaylik. Uzr, hojam. Menga aytishdiki, yosh bo'lishingizga qaramay, hisob-kitob, matematika, algebra fanlarida juda o'tkir ekansiz. Sizdan oldingilar erishmagan natijalarga erishibsiz. Ayniqsa, Yunon va Hind olimlarini bu borada erishgan natijalarini mukammal o'zlashtiribsiz. Alhamdulillah. Allohning tavfiqi bo'ldi. Endi yomon gapga keladigan bo'lsak, siz algebra fanidagi hamma bilgan hisoblash usullariga teskari gapni aytyapsiz ekan. Ko'p matematik olimlar sizdan xafa emish. Sababini qisqacha tushuntirsam maylimi, hojam? Mayli. Qadim zamonlarda, hali pul bo'lmagan paytlarda odamlar faqat bir narsani boshqa narsaga almashib yurgan. Tuyani nonga, nonni matoga, tillani kumushga almashib yurishgan. Bug'doyi bor odamga mo'yna kerak bo'lsa, mo'ynasi bor odamga bug'doy berib, o'rniga mo'yna olgan. Keyin esa tangalar paydo bo'lib, oldi-berdi qilish ancha osonlashgan. Matematik olimlarni e'tiroziga bu gaplarni nima aloqasi bor? Hech ham tushunmadim. Hojam, bu ikkovi bir narsa. Qanaqasiga? Gap shundaki, tanga paydo bo'lgan paytda oldiniga odamlar buni yoqtirmagan. Pulni o'rniga o'zlari o'rganganday ayirboshlab yurishgan. Lekin keyinchalik sekin-sekin o'rganib ketishgan. Ulardan keyingi avlodlarda hamma naqd pulga o'tib ketib, ayirboshlash usuli umuman unutilib ketgan. Endi tushundingizmi meni? Xo'sh, bu gaplarni matematikaga nima aloqasi bor? Yangi narsa, yangi fikr doim mana shunday kutib olinadi. Unga qarshi chiqadiganlar ko'p bo'ladi. O'rgangan narsasidan voz kechish qiyin bo'ladi. Xullas, yangilikdan biroz qo'rqib turishadi. Lekin men nima deyotganimni yaxshi bilaman. Matematika sohasida qilgan kashfiyotlarim odamlarga faqat foyda bo'ladi. Hisob-kitob nihoyatda oson bo'ladi. Bunga ishonchim komil.
Chunki men buni juda ko'p marta tajriba qilib, sinab ko'rganman. Fikrlaringizni juda chiroyli yetkazar ekansiz, Muhammad. Matematika o'zi go'zal narsa hojam. Har bir narsada tartibni, hisob-kitobni talab qiladi. Alloh taolo hamma narsani hisob-kitob bilan yaratganmiz degan-ku oyati karimada. Yaxshi. Bir ishga salgina ikkilanib turgan edim. Endi uni hech ikkilanmay qiladigan bo'ldim. Qanaqa ish? Sizni Baytul Hikmaga rais qilib tayinlayman. Menimi? Ha, siz bu lavozimga eng yaxshi nomzodsiz. Inshaalloh sizdek olim odam meni kutubxonamga faqat foyda keltiradi. Taklifimni qabul qilsangiz boshim ko'kka yetadi. Alloh rozi bo'lsin, hazrat. Boshim osmonlarga yetdi. Xalifa Ma'mun Xorazmiyga katta ishonch bildirib, kutubxonasidagi barcha kitoblarni o'qishga ruxsat berdi. Xorazmiy bu kitoblardan juda katta foyda oldi. Matematikadan tashqari geografiya, falakiyot fanlarini ham mukammal egalladi. Yunon va Hind olimlarining asarlariga qo'shimcha tarix fanini ham puxta o'rgandi. Natijada xalifaning unga ishonchi yanada ortdi. Safarga tayyorgarlik ko'ring, Xorazmiy. Xo'p bo'ladi. Islomni yangi qabul qilgan yurtlarga tadqiqot guruhini jo'natmoqchiman. Bizga u yerda yashaydigan xalqlar haqida to'liq ma'lumot kerak. U yerga siz borib kelsangiz, bizga katta foyda keltirasiz. Menimcha, bu safar o'zingizga ham foydali bo'ladi, to'g'rimi? Albatta hojam. Axir bu juda zo'r imkoniyat bo'ladi. Inshaalloh. Yaxshi. Ertaga ertalab yo'lga chiqasiz. Havo almashtirib, dam olib ham kelasiz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inson qancha ko'p ilm egallasa, ilmga rag'bati shunchalik ortib boraveradi. Xorazmiyda ham xuddi shunday bo'ldi. Xorazmiyning bu safari qanchalik foydali bo'larkan? Ilm fanga biror yangilik qo'shilarmikin? Bu ilmlar odamlarga foydali bo'larmikin?